Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. O'zbekiston xalq shoiri Erkin Vohidovning turmush o'rtog'i Gulchehra Vohidova vafot etdi. Ma'lum qilinishicha Gulchehra Vohidova 28 fevral kuni olamdan o'tgan. Eslatib o'tamiz, 2019 yilning martida Gulchehra Vohidova O'zbekiston prezidentining farmoni bilan fidokorona xizmatlari uchun ordeni bilan taqdirlangan edi. O'zbekiston qahramoni, o'zbek xalqining sevimli shoiri Erkin Vohidov esa uzoq xastalikdan so'ng 2016 yilning 30-mayida vafot etgandi. Kanalimiz nomidan Erkin Vohidovning oila a'zolari va barcha muxlislariga chuqur hamdardlik bildirib qolamiz.